Ana shu qizcha pul so'rasa, badbaxt bir erkak mana shu qalampirni garmdorini yesang pul beraman. Haligi 8-10 yosh qizcha shunga rozi bo'lyapti. Ukalari bor uyda. Non olib borish kerak. Rozi bo'lib, mayli deb haligini qo'lidagi garmdorni olib chaynab-chaynab yeyapti. Garmdorni bergan inson hahalab kulyapti. Maza qilyapti. Achchiq emasmi desa, yo'q deyapti. Chunki achchiq desa pul ola olmaydi dedi. Shundoq videoga olib turgan ahmoqni qarang. Yaqin olib kelib ko'zini ko'rsa, ko'zidan dona-dona yosh yog'yapti. Lekin baqirib yig'la olmayapti. Hozir bolangizga achchiq berib ko'ring. Va uyingizni ko'tarib yuboradi yig'lab. U ham yig'layapti, ko'zidan yosh chiqyapti, lekin dod deya olmayapti. Dod desa pulni ola olmaydi.